Assalomu alaykum. Kardio klubga xush kelibsiz. Kardio klub bilan men Esanboyev Muhriddin Egamich. Kardio klubda bugun o'zgacha ruhda va o'zgacha mavzu. Ya'ni tez charchash, uning sabablari va davosi. Xo'sh, tez charchashda sabablar nima va uning yechimi? Shu haqida gaplashamiz. Videoni oxirigacha kuzating. Tez charchashda nima qilish kerak? Ya'ni sabablarni birinchi navbatda biz bilib olishimiz kerak. Sabablardan birinchisi bu uyqu buzilishi. Uyquning sifati va uning vaqti muhim ahamiyatga ega. Ya'ni 22:00 dan 2:00 gacha bu sifatli va biologik uyqu, ya'ni organizmning biologik jarayonlarini yaxshilashga qaratilgan uyqu hisoblanadi. Aynan mana shu vaqtda organizmda, ya'ni yurakda qisqarishlar soni aynan sekinlashib bradikardiya foniga, ya'ni fiziologik bradikardiyaga o'tayotgan hisoblanadi. Shuning uchun ham uyqu sifati buzilsa, bizda surunkali ravishda uyqu buzilishi sinusli bradikardiyaga olib kelish holati kuzatiladi. Endi ikkinchi sabab, ya'ni ovqatlanishimiz, ya'ni noto'g'ri ovqatlanishimiz bizda nima muhim ahamiyatga ega? Ovqatning sifati va uning qaysi vaqtda, ya'ni o'z vaqtida iste'mol qilinishi muhim ahamiyatga ega. Ya'ni ko'pchilik hozirgi vaqtda butun dunyoda global muammo tez tayyor bo'ladigan fast food ovqatlar, shirinliklar natijasida bizda sifatsiz ovqatlanish namoyon bo'ladi. Natijada nima bo'ladi? Natijada vitamin, minerallar yetishmovchiligi, temir tanqislik anemiyasi, vitamin D yetishmovchiligi natijasida tez charchash, temir tanqislik anemiyasini hisobiga esa yurakda tez urish, taxikardiyaga sabab bo'ladi. Uchinchi eng asosiy sabablardan biri bu jismoniy faollik. Unda nimaga qaratilish kerak? Asosiy fokus. Birinchi o'rinda bizda hozirgi global muammolardan, ya'ni noto'g'ri ovqatlanish bo'lsa, keyinchalik esa bu gipodinamiya. Ya'ni jismoniy faollikda hozir ko'pchilik hamma texnologiya asri rivojlangandan keyin ofis rejimiga o'tib ketishdi. Natijada gipodinamiyani hisobiga organizmda qon aylanish yaxshi bo'lmaganligi hisobiga semizlikning natijasida infarkt, insult kasalligi yosharib ketmoqda. Endi buning yechimiga to'xtaladigan bo'lsak, birinchi o'rinda yuqorida sanab o'tdik. Uyqu. Uyqu sifatini yuqorida aytildi, ya'ni bizda 22:00 va 2:00. Bu aynan biologik uyqu sifati uchun zo'r vaqt. Endi bu vaqtni bildik. Uyquning soati aniq, endi uyquning ham tayyorgarlik, ya'ni asosiy biz uchun sharoit ham yaxshi bo'lishi kerak. Uyqudan oldingi holat, ya'ni bizda har xil telefon, gadjetlardan foydalanish, ya'ni ko'pchilik uxlash oldi telefon, kompyuter, televizor ko'rib yotishadi. Bu uyqu sifatining buzilishiga olib keladi. Ikkinchi asosiy muhim sharoit uyqu uchun bizda qorong'u xona bo'lishi. Bilamizki, asosiy melatonin gormoni yorug'likda emas, qorong'u sharoitda ishlab chiqariladi, ya'ni sintez bo'ladi. Shundan kelib chiqadiki, bizda uyquning soatini aniq, lekin unda sharoitlarni muhim qilib olishimiz shart. Ya'ni telefon, gadjet, televizorlardan foydalanmaslik hamda uyqudan oldin xona qorong'u bo'lishi va suv iste'moli kerak. Ikkinchi eng asosiy tavsiyamiz, fokusni endi biz ovqatlanish rejimi, ratsion, sifatga e'tibor berishimiz kerak. Kun davomida qilinadigan energiyamiz, kilokaloriyamizga nisbatan ovqatlanishimiz ham to'g'ri kelishi shart. Demak, ovqat vaqti bo'lish, ya'ni vaqtida hamda sifat muhim ahamiyatga ega. Yuqorida sanab o'tdik, ovqatlanishda bizda hozirgi vaqtda tez tayyor bo'ladigan fast food, shirinliklar juda ham ko'plab odamlar bu narsaga ruju bo'lyapti. To'g'ri, tez tayyor bo'ladi va biz undan rohatlanamiz. Lekin organizm bundan rohatlanmaydi. Nima uchun? Sifatsiz ovqat bo'lganligi birinchi o'rinda, ya'ni unda kerakli vitamin, minerallar organizm uchun juda ham kam bo'ladi. Biz uchun nima muhim? Asosiy tabiiy meva, sabzavot muhim va suv. Gazli ichimliklar ham muhim. Endi gazli ichimliklar deganda ko'pchilik dietada gazli ichimliklar ichmang. Yo'q, gazli ichimliklar ichish shart.
unda gazli ichimlikning tarkibida shakar, konservantlar bo'lmasa bo'ldi. Gazli ichimliklarning foydasi ichidagi mineral har xil madanli foydali. Shuning uchun ham gazli ichimlik deyilganda bu alohida mavzu, tushuntirib o'tamiz keyinchalik Kardioklub mavzularida. Ovqatlanish sifatida biz muhim ahamiyatga ega bo'lgan sifatni yana ham kengroq tushuntiradigan bo'lsak, alohida mavzu, lekin bu haqida qisqacha to'xtalmasa bo'lmaydi. Asosan yurak uchun va charchoqni oldini olish uchun vitamin, mineral muhim ahamiyatga ega. Ayniqsa vitamin D yetishmovchiligi tez charchoq, surunkali charchoqqa sabab bo'ladi. Xo'p, bizda vitamin D ga boy mahsulotlar terida, ya'ni quyosh nuri orqali terida kontakt bo'ladigan bo'lsa, undan tashqari vitamin D ga boy mahsulotlar juda ham ko'p. Ayniqsa baliq, omega 3, ya'ni to'ymagan yog' kislotalar orqali ham biz vitamin D ni o'zimizga qabul qilamiz. Kichik bir retseptni sizlarga shu o'rinda eslatma sifatida o'rgatib ketaman. Bizda aynan temir mahsulotlari va vitamin D ga, omega 3 ga boy to'ymagan yog' kislotalarida bir kichik retsept. Molni tili aynan mantiqasi qonda dimlanib, qirg'ichdan o'tkazamiz. Birinchi qiladigan ishimiz, birinchi galdagi. Ikkinchi ishimiz lavlagini pishirib olamiz, uni ham qirg'ichdan o'tkazib aralashtiramiz. Va olma hamda grechka, ularda grechkani ham pishirib, olmani qirg'ichdan o'tkazib, aralashtirib, kun davomida 2 mahal 1 oy davomida ovqatdan keyin qabul qiladigan bo'lsak, bizda surunkali charchoqdan hamda yurak tez urish holatlari, temir tanqislik anemiyasini oldini olgan bo'lamiz. Ayniqsa homilador ayollar uchun bu juda muhim ahamiyatga ega. Uchinchi asosiy tavsiya, ya'ni bizda jismoniy faollik haqida gaplashgandik yuqorida. Jismoniy faollikda biz bilishimiz kerak bo'lgan asosiy narsa kun davomida yarim soat piyoda yurish yoki 10,000 qadam. Bu muhim ahamiyatga ega, ya'ni sayr qilish orqali, toza havodan bahramand bo'lish orqali kislorodda, ayniqsa tog'li havoda, ya'ni tog'li zonalarda sayr qilishimiz undan ham maqsadga muvofiq hisoblanadi. Undan keyingi nafas olish mashqi, ya'ni meditatsiya. Kun davomida biz meditatsiya qiladigan bo'lsak, stressdan, yuqorida sanab o'tilgan omildan qutulamiz. Agar yuqorida sanab o'tilgan tavsiyalar samara bermasa, o'z boshimchalik bilan har xil dori vositalar qabul qilmasdan shifokor, ya'ni kardiolog yoki terapevt ko'rigiga kelishingiz shart. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, like va podpisatsiya bo'lishni unutmang. Kommentariyaga har xil savollaringiz, takliflaringiz bo'lsa, yana bundan keyingi mavzu nima haqida bo'lishini xohlasangiz, o'zingizning fikringizni qoldiring.